Bizning qarashlarimizga ko'ra, ko'pi bilan 5-10 yosh atrofida qizlarga uylanish mumkin va bu yosh ham katta hisoblanadi. Lekin siz o'zidan 100 yosh katta bo'lgan odamga turmushga chiqqan qiz haqida eshitganmisiz? Dunyodagi eng qo'rqinchli juftlik haqidachi. Agar javobingiz yo'q bo'lsa, unda tayyorlaning. Demak, siz bilan Empire jamoasi videoni ko'rib zavq oling. Wow. Verin Troyer va Genevieve Gallen. Bo'yi 81 cm keladigan miniatyura aktyor Verin Troyerni Harry Potterdagi roli bilan tanishingiz mumkin. U yana ko'plab mashhur filmlarda suratga tushgan. U yoshligida kasallikka chalingan va bo'yi shundayligicha qolgan. Uning ota-onasi hayotga bo'lgan kurashuvchanligi, ishtiyoqi o'lib qolmasligi uchun qolgan farzandlariga qanday munosabatda bo'lsa, bu farzandiga ham shunday munosabatda bo'lgan. Natijada Verinni maktabda ham bir xil ko'rishgan, hatto u qizlarning yoqimtoyi edi. Verin har doim ayollarni juda yaxshi ko'rgan. Uning nomi axborot vositalarida ko'p marotaba sevgi munosabatlari bilan bog'liq holda tez-tez tilga olindi. Keyinchalik Verin o'zidan ancha uzunroq bo'lgan ayol Genevieve Gallen bilan uchrasha boshladi. Ko'pchilik juda nostandart juftlik deya hazil qilishdi, ammo sevishganlar bunga ahamiyat berishmadi. Ularning orasida jiddiy ehtiyojlar qaynab ketayotgandi. Yigit qizga turmush qurishni taklif qildi. Qiz rozi bo'ldi. Nikohdan bir kun o'tib er-xotin ajrashish uchun ariza berishdi, sababi esa noma'lum. Oradan vaqt o'tgach ular yana topishib nikoh qurishdi. Bu safar ular 3 yil yashadi. Keyinchalik Verin yana uylandi va bunisi ham o'xshamadi. Yigit millionlab daromad ko'rsa ham baxtga erisha olmadi va o'z joniga bir necha bor qasd qilishga urinib ko'rdi. Natijada ularning biri muvaffaqiyatli bo'ldi. Verin Troyer 49 yoshda vafot etdi. 28 yoshli xitoylik yigit qo'g'irchoqqa uylandi. Bu yigit nima uchun qo'g'irchoqqa uylandi deb hayron bo'lmang, sababi shifokorlar unga saraton kasalligi borligini aytishdi, lekin yigit turmush qurishni juda istagan. Shunday bo'lsa ham u o'lgandan keyin kimdir qalbi yaralangan beva ayol bo'lib qolmasligini xohlagan va qo'g'irchoqqa uylangan. Kuyov kelin uchun vizajistni, fotosuratchini yollab, unga kelin ko'ylagi ham oldi. Fotosuratchi ham bu holat hali ko'p e'tirof etilishini bilgan va suratlarni iloji boricha hissiyotli qilib olishga harakat qilgan. Kuyov esa o'limidan oldin nikohda kechadigan hayajonli lahzalarni to'liqligicha his qilishni xohladi. Amanda Rogers va Sheba. Bu juftlik sizni hayron qoldirishi va shu bilan birga anchagina g'alati tuyulishi yolg'on emas. Chunki Amanda Rogersning hayot sheriga hech qanday inson emas, balki Sheba ismli itdir. Amanda Rogers britaniyalik ayol, bir marta bir erkakka turmushga chiqqan edi, lekin afsuski nikoh katta muvaffaqiyatsizlikka uchradi. Shunday qilib u inson bo'lmagan sherikni tanlashga qaror qildi. Nega erkak o'rniga itga turmushga chiqqanini so'rashganida u shunday javob berdi: "Sheba yillar davomida hayotimda edi, meni kuldirdi va o'zimni yomon his qilganimda tasalli berdi. Men hayot sherigimdan boshqa hech narsani kutmayman." Ahmad Muhammad Dor va Safiya Abdulloh. Er va xotin o'rtasida katta yoshli farq bu juftlikni dunyodagi eng aql bovar qilmaydigan juftliklardan biriga aylantirdi. Ahmad Muhammad Dor ismli somalilik erkak 17 yoshli Safiya Abdulloh ismli qizga uylanganida 112 yoshda edi va u uning 6-chi xotiniga aylandi. Bu odam sayyoradagi eng keksa odamlardan biri bo'lib, u 1897 yilda tug'ilgan. Safiyadagi yosh qiz o'zidan 100 yosh katta bo'lgan odamga turmushga chiqqaniga ishonish deyarli mumkin emas. Nikoh paytida Dorning 13 farzandi va 5ta xotini bor edi. Ulardan 3tasi allaqachon vafot etgan. Uning to'ng'ich o'g'li ham 80 yoshda vafot etdi. Demak, bu juftlik ehtimol eng katta yosh farqiga ega. Buning uchun ularning barcha davrlarning eng noyob juftliklaridan biri deb hisoblash mumkin. Amerikalik dahshatli juftlik. Amerikalik Hannah Rose Dalton va Steven Raj Bhaskaran butun dunyoga juda mashhur. Ijtimoiy tarmoqlarda ularning suratlari virusga aylanadi. Ular 2 yilcha oldin Moskvada bo'lishgan degan gaplar ham bor. Bu ikki juftlikni ko'rinishiga qarab yoshini aytish qiyin. Qizning yoshi 24 da, yigitniki esa 27 da. Ular Floridada yashaydilar va doimiy ravishda mahalliy aholini qo'rqitishadi. Ularning Instagram profilida 750 mingdan ko'proq obunachisi bor. Instagram tarmog'ida ham ko'plab qo'rqinchli suratlar qo'yishadi. Siz kommentda ularning qaysi biri eng munosib juftlik ekanini yozib qoldiring. Video yoqqan bo'lsa, like va obuna bo'lish tugmasini bosib qo'ying.